Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Biz bugundan boshlab onajonlarimiz uchun maxsus loyiha. Siz eng baxtli onasiz loyihasini tashkillashtirdik. Siz ham onangizni qalblarga quvonch, yuzlarga tabassum ulashmoqchi bo'lsangiz, bizga murojaat qiling. Biz esa kutilmagan sovg'a sifatida ularga qo'ng'iroq qilib, tabrik bildiramiz. Albatta sizning nomingizdan. Boshladik. Mana onajonga telefon qilyapmiz. Assalomu alaykum. Zulxumor opa, sizmisiz? Ha, men. Biz eng baxtli onasiz deya nomlangan loyiha bo'yicha sizga qo'ng'iroq qilyapmiz. Ha, bu yerda yolg'iz emasmiz. Biz sherigimiz Sabina boshlovchimiz hamda Kamina Otash Muhammad sizni biroz bo'lsa-da qalbingizga quvonch ulash maqsadida qo'ng'iroq qildik. Hamkasbim, tanishib oling. Assalomu alaykum. Yaxshi kun bo'lsin. Qayerdasizmi? Rahmat. Allohga shukr, rahmat o'zlaringizga. Sizi Odiljon deb nomlardan sizga tabrik aytamiz. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin, oilangiz baxtiga, farzandlaringiz baxtiga doim sog' salomat bo'ling. Yuzingizdan tabassum, qalbingizdan quvonch armasin. Ilohim sizlarni yaxshi onalar doimo baxtimizga sog' salomat bo'linglar. Rahmat, sizlarga ham tilaklarimizni qo'shamiz. Dunyo turguncha turing. Barcha onalarga tilagan tilaklarimiz siz uchun. Eng go'zal onalar tortishdi. Ilohim farzandlaringiz jannatlarda tosh qilganiga buni qandan qurishni sizga. Sizni juda ko'p yaxshi ko'rayotganlar. Rahmat, xohlamas. Bo'ldi, onajon, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Yaxshi qilib olinglar. Ana hurmatli do'stlar, agarda sizda ham mana shunday taklif bo'lsa, bizga qo'rqmasdan murojaat qilishingiz mumkin. Ana undan keyin biz mana shunday tasodifiy qo'ng'iroq qilib, onangizga xursandchilik ulashishga tayyormiz. Sog' bo'ling.